Ukrayinaning Donetsk va Lugansk viloyatlarida jangovar harakatlar 2014-yilning aprel oyidan boshlangan. 8 yildan buyon davom etib kelayotgan jangovar harakatlarda O'rta Osiyodan, O'zbekistondan ham o'zbek, tatar, rus millatiga mansub kishilar, ayrimlari Rossiya tomonida, ayrimlari Ukraina tomonida, ko'ngillilar tomonidan tuzilgan musulmonlar yuzligidan o'rin olgan. Bir marta beriladigan bu hayotda umrini begona yurtlarda kimlardir va'da qilingan katta pul uchun, yana kimlardir boshqa davlat fuqaroligini olish uchun yo'lga otlangan bo'lishi mumkin. Lekin begunoh insonlarning qonini to'kish evaziga topilgan pul, boylik hech qachon baxt keltirmaydi. Borsa kelmas, borsa xatar degan yo'lni tanlagan yurtdoshlarimizga bag'ishlangan videoni boshlaymiz. Ma'rufjon Nishonov 4 mart 1983 yilda Farg'onada tug'ilgan. Farg'ona shahridagi 19 sonli maktabni bitirgan. 2001 yilda yuridik kollejni tamomlagan. Donbassda navbatdagi razvedkalardan birida Ukraina pozitsiyasiga juda yaqinlashib qolgan Ma'rufjonni oraliq masofa 40 metr payqab qolishadi. Komandirga xabar berilganda otish haqida buyruq beriladi. 2017 yil 8 mart kuni 34 yoshli o'zbekistonlik rus snayperi Ma'rufjon Nishonov otib o'ldirildi. Yonida Rossiya pasporti bo'lgan. Unda tug'ilgan joyi O'zbekistonning Farg'ona viloyati Quva shahri ekanligi, Donetsk Xalq Respublikasi harbiy guvohnoma, snayper miltig'i va boshqa narsalar bo'lgan. Harbiy guvohnomasi Donetsk Xalq Respublikasi 2015 yil oktyabr oyida olingan. Brigada matbuot kotibi marhumning shaxsi o'rganilmoqda deydi. Bo'ydoq, uylanmagan, onasi Sharofat 1963 yilda tug'ilgan, otasi Hamid 1960 yilda tug'ilganligi ko'rsatilgan. 19 yoshli Ukrainaning Zver nomli chaqiriq belgisi bo'lgan jangchi tomonidan snayper yo'q qilindi. Ukraina qurolli kuchlari zobiti Anatoliy Kravchuk o'zining Observer nashridagi blogida ukrainalik jangchilar tomonidan yo'q qilingan rus snayperining fotosuratlarini e'lon qildi. Ayni paytda o'zbek hukumati ularning haqiqiy ismlarini bilsa, ular endi orqaga qaytishlari mumkin emas. O'zbekistonda yollanma jinoyat uchun Jinoyat kodeksining 154 moddasiga ko'ra 5 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish tarzidagi jazo nazarda tutilgan. S1 Ukrainaning tinchlik o'rnatuvchi saytida Nishonovning profilini topdi. Unda Donetsk Xalq Respublikasi tomonida jang qilayotganlarning barchasi, shu jumladan O'rta Osiyo vakillari haqida ma'lumotlar mavjud. Nishonov Rossiyaga ancha ilgari ko'chib kelganga o'xshaydi. 2003-2005 yillarda Ufa shahridagi 77210 SKA BBS harbiy qismida harbiy xizmatni o'tagan. 2010 yilda Krasnoyarskida Akra OOO'da ishlagan. Ma'rufning sevgilisi ham shu shaharda istiqomat qiladi. 10 mart kuni Kristina do'stlarini kafega Nishonovni xotirlash uchun taklif qilganini kontaktda o'z sahifasida e'lon qiladi. Shuningdek, Kristina Marat oilasi va yaqinlari uchun qahramon bo'lib qolgan. Ma'rufjon sotsial tarmoqlarda Marat Aslanov taxallusi bilan yuritgan. Ma'rufjon yagona o'zbek emas, 20 ga yaqin o'zbeklar bo'lgan. Ular orasida jabrlanganlar bor. Samarqandlik Marat Bugenov qozoq belgisi ostida jang qilgan. Andijonlik Shukurullo Dadaboyevlar 2015 yilda vafot etishgan. S1 tinchlikparvarlar mavzusida O'zbekistondan kelganlarning profilini o'rgandi. Toshkent viloyatining Olmaliq shahrida tug'ilgan Usmon Imanov Milliy xavfsizlik xizmatining maxsus bo'linmasida xizmat qilgan. 37 yoshli O'zbekiston fuqarosi Rostovda tayyorgarliklardan o'tgan. Hozir esa Rossiya bosh shtabining GRU guruhiga xizmatga jo'natilgan. Tinchlik o'rnatuvchi ma'lumotlariga ko'ra, Imanov Donetsk Xalq Respublikasi fuqaroligini olish va Donbassda doimiy yashash maqsadida deyilgan. Baxtiyor Fathutdinov
Gastarbayter chaqiruv belgisi bilan Toshkentdan kelgan. Rishton shahrida tug'ilgan Nurlan Abdurahmonov Sparta bo'linmasida katta razvedkachi sifatida ro'yxatga olingan. 2016 yil oktyabr oyida harbiy xizmatlari uchun medali bilan taqdirlangan. Toshkent shahrida yashovchi Olimjon Mamadaliyev ham bir necha yil ilgari Rossiyaning Krasnodar o'lkasiga ko'chib kelgan. Toshkentda O'z avtosanoat aksiyadorlik jamiyatida menejer lavozimida ishlashga muvaffaq bo'lgan. Akmal Bahriyev GRU maxsus bo'linmasi razvedkasi sifatida ro'yxatga olingan. 48 yoshli askar pichak chaqiriq belgisi bilan O'zbekiston poytaxti Chilonzor massivida ro'yxatga olingan. Marg'ulonlik 41 yoshli Rustam Abdullayev O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi himoyasida desantchi, o'qchi, parashyutchi bo'lgan. Aleksandr Narkulov Sirdaryo viloyatida tug'ilib o'sgan. U Lugansk Xalq Respublikasidagi janglarda qatnashadi. U Dremov polkining a'zosi. Lugansk va Donetsk tomonida kurashayotgan O'zbekiston vakillarining aksariyati Bandera va fashistlarga qarshi kurashni mojaro hududiga kelishning asosiy sababi deb ataydi. O'zbekistonlik Kliment Lim O'zbekistonda G'azalkent shahrida tug'ilib o'sgan. Moskva oblastining Zelenograd shahrida doimiy istiqomat qiladi. Muvaffaqiyatli yurist. U fashizmni yo'q qilishini aytadi va uning bobosi 30-yinchi yillarda Uzoq Sharqda harbiy komissar bo'lganini eslaydi. Eng mashhur jangchilardan biri 32 yoshli Bahodir Turmatov Donbassda 2 yildan ortiq jang qilmoqda. O'zini o'zbek deb ataydi. Toshkentda tug'ilgan, Tojikistonda yashab, Tojikistonda armiyada xizmat qilgan, keyinchalik qurilish bilan shug'ullangan va tarvuz yetishtirgan. 2015 yilda Turmatov Donetsk Xalq Respublikasi mahalliy ommaviy axborot vositalariga bergan intervyusida uning qarindoshlari u bilan faxrlanishini va uyda kutishayotganini aytadi. Bahodirning aytishicha uning bobosi ham fashistlarga qarshi kurashgan va uning o'zi Bandera allaqachon vafot etgan deb o'ylagan. Ammo Ukrainadagi mojaro fashizmni qayta tiklanishi uning mojaro zonasiga kelishga majbur qildi. 9 may men uchun bayram ekanligidan faxrlanaman. Umid qilamanki, urush tugagandan keyin qo'limga masterogimni olib, Donbassni tiklashda ishtirok etaman, deydi Bahodir. Bu urushda O'zbekiston pasporti bilan qatnashayotgan yagona ayol 26 yoshli Nadejda Ivanovna. U O'zbekistonda tug'ilib o'sgan. Videoni shu yerda tugataman. Har kimlarni gap so'zlariga ishonib, arzimagan pul uchun o'zingizni va yaqinlaringizni hayotini xavf ostiga qo'ymang. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Keyingi videolarda sog'omon ko'rishguncha, xayr deb qolaman.